Fıkhta 4 mazhabni tan oladi. Mazhablar ko'p, to'g'ri. Mazhablar ko'pu, lekin 4 mazhab nima uchun 4 mazhab sifatida shakllandi? Islom dinida shar'iy asoslarga amal qilishlikda manba sifatida yetarli fundamentni ortaga qo'ya bilgan mazhab bu. 4 mazhabda hamma narsa shakllangan. Endi bu 4 mazhabni shakllanganiga qadar, masalan 4 mazhab maydonda tura bilgunga qadar tanqidga uchramagan deysiz. Rasul uchraganda İmam Shofiyini Misrda urib qovurg'alarni sindirib qo'yishgan. İmam Shofiyi bahsga shunaqa kuchli bo'lgan. Bahsga shunaqa kuchli bo'lgan. Bahsda yengilib qolib qarshidagi odamlar ilmiy javob bera olmasdan janjalga o'tishgan. İmam Ahmad ibn Hanbalni hozir aytdik. Boshlariga nima kelmadi? Shu mazhab shakllangunga qadar tirik ular hali. Tirikligilarida shakllantirgani yo'q ular. Faqat maydonda turib ahli bid'atga qarshi gapiraverishdi. Ta'ziq, ta'qib, tanqid bo'lavurdi, lekin maydonda kim qolib ketdi? Shular qolib ketdi. Abu Hanifa rahimahulloh haqlarida ba'zi kitoblarni o'qisangiz, og'zingiz ochilib qoladi. Xatib Bag'dodiyni Abu Hanifa haqlarida taxminan 50 betga yaqin rivoyatlari bor keltirgan. Abu Hanifani avval maqtagan. Bu kishi imom, azam, falonchi, falon deb kelib deyishadi-yu, aslida bu yoqqa ketgan ki. Asosiy rivoyatni imom Ahmad ibn Hanbalning o'g'illari Abdulloh ibn Ahmad ibn Hanbaldan keltirgan. Abdulloh ibn Ahmad ibn Hanbalni Sunna degan kitobi bor. O'sha yerda raza keltirilgan. İmam Zohid Kavsariy o'sha Xatib Bag'dodiyga Ta'nibul Xatib deb asar yozganlar. Abu Hanifa haqlarida keltirilgan tarixdagi hamma tanqidlarning javobini. O'sha tanqidlar o'sha davrda ozgina o'tib, Abdulloh ozgina o'tgandan keyin odam Abu Hanifa haqlaridagi shuncha tanqidlar maydonda o'kishiga qarshi hujumlar bo'lsa-da islom ummati Abu Hanifani kim deb bildi? Mujtahid mutlaq deb bildi. O'kishining qavlini qabul qildi. Yer yuzini 40% 50% dan oshig'i taxminan musulmonlari Hanafi mazhabini o'ziga qabul qildi. Usmoniy xilofati 600 yil Hanafi mazhabini davlatning asosiy fiqhi deb qabul qildi. Aqidada Maturidiylikni asosiy aqida deb qabul qildi. Hanafi mazhabining 99%i 10-dan 9%i Maturidiy aqidasida bo'ldi. Bular maydonda turibdi-ku. To'g'rimi? Ana shu maydonda turishlikni mantiqiy asosi shular. Qur'oni Karimda shariatni muhofaza qilamiz degan bashoratni in ikkosi bular, ya'ni aksi bular. Ya'ni maydonda ko'rinishi bular. Shunday ekan, boshqa yo'lni qidirishga ehtiyoj yo'q.